3 dakikada 15 dolar işledik dostlar binasta. Diğerli hiç de makilmastan turup görüptür yani izleyik. Hamaya soralım dostlar. Bugün sizler bilen P2P'de bu işleşe hareket kılıp görüyoruz. Yani bitti P2P skemanı sınıp görüyoruz. Kanca foyda buluşu, kanca işlenişeden vatta video doğumda bile buluşunuz mümkün buladı. Kısaca yine video buladı. Cüda ham uzun imaz. Çünkü kanca kılıp P2P'de pullarını otkazış yani P2P balans kapurlarını otkazış o gibi olsa P2P balans hakkında kılıp spot kapurlarını otkazışını olduğun videolarda görsede botken ben görüp çıkışınız mümkün hiç misal bu videoda hem batafsül görsede botken ben binasından uskart kapur çıkarıp uskarttan binas kapur kiratıp ve ondan sonra başka bir jaga otkazıp oşa bir jadan keyin Sberbank kartamga otkazıp olgan ben hamma usullarni deyarli amalga oshirgan oşa P2P balansdan spotga spotdan P2Pga ham otkazilgan va playlistga kirib ko'rsangiz kripto birjalar degan playlist ham mavjud 20 bitta video bor ekan o'sha P2P bo'ladigan boshqa birjalar haqida ma'lumotlar berilgan albatta kirib ko'rishingiz mumkin xullas videoni boshladik va eslatib o'taman Binance'dan mening referral ssilkam orqali ro'yxatdan o'tganlar uchun 20% cashback qaytarib beriladi bonusning hisobiga ya'ni o'sha arbitraj bilan shug'ullangan paytida spot va accountda targ'ibot qilsa yoki futuresda targ'ibot qiladigan bo'lsa ham foizlarni to'lashlik uchun spotda 20% futuresda 10% cashback qaytarib beriladi ishlatgan summasidan. Xo'p, birinchi bo'lib nima qilamiz? Birinchi bo'lib monitoring saytiga kirib olamiz va monitoring saytda valyutalar narxlarini ko'rib olamiz albatta. Ya'ni biz daromad olishligimiz uchun albatta. Ya'ni biz arbitraj bilan shug'ullanamiz desak ham bo'ladi. O'sha P2P orqali pul kiritib, o'sha pullarga arbitraj bilan shug'ullanib, ya'ni kriptovalyuta olib uni boshqa birjalarga o'tkazishimiz yoki binasini o'zini ichida kriptovalyutani olib sotishligimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni arzon olib qimmat sotishlik bu bir so'z bilan aytganda arbitraj deyiladi albatta. Xullas bugun birja ichidagi arbitrajni sinab ko'ramiz albatta. Ya'ni binasini o'zini ichidagi boshqa birjalarga o'tmasdan turib. Bugungi tokenimiz ko'rib turganingizdek NMR degan token bilan ishlashga harakat qilib ko'ramiz. Qancha daromad olishini albatta video davomida bilib olamiz. Xullas NMR yoki NMR tokenni sotib olishimiz mumkin bo'ladi. 300 dollarlik, ya'ni 300 dollar atrofida sotib olamiz. Limit orqali sotib olamiz. Bu yerda biroz arzonroq sotib olishga harakat qilamiz albatta. Xo'p, bizning orderimiz ishladi, ya'ni sotib oldik. Endi esa biz NMR tokenlarini Bitcoinga sotishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, narxni ham bu yerda ham limitdan qo'yamiz. Produktni bosamiz, ko'rib turganingizdek, yanchmasam sotildi, uje yo'q, sotilmabdi. Admin qilamiz, boshqa narxdan qo'yamiz. Chunki ko'pincha o'sha limit bilan qo'ygan paytingizda narx o'zgarib ketsa, sotilmay qolishi mumkin albatta. Bizning hisobimizda 322 dollar, ya'ni USDT mavjud, ko'rib turganingizdek. Endilikda nima qilamiz? USDT ga NMR sotdik va NMR'imizni Bitcoin ga sotdik va Bitcoin'imiz ham USDT ga sotdik va bizning balansimizda 322 dollar mavjud, ko'rib turganingizdek va istoriya orderini ko'rib chiqamiz. Biz NMR ko'rib turganingizdek 20.8 dan olgan ekanmiz. 307 dollarlik ko'rib turganingizdek 307 dollarlik olganmiz va keyin ushbu NMR'larimizni Bitcoin'ga sotdik. Bu yerda 0.0168 Bitcoin bo'lgan va Bitcoin'larimizni yana USDT'ga sotmoqchi bo'ldik. Ko'rib turganingizdek lekin sotilmadi va undan keyin yana boshqa order qo'ydik va biz ko'rib turganingizdek 322 dollarga sotdik do'stlar. Bu yerda ko'rib turganingizdek 15 dollar ishlatmiz do'stlar. Ko'rib turganingizdek soat 10:59 va 12. 3 daqiqada 15 dollar ishladik do'stlar binasda. Deyarli hech nima qilmasdan turib ko'rib turganingizdek. Kalkulyator orqali ham ko'rsatishi mumkin bo'ladi. 322 dan 307 ni olsak 15 bo'ladi va foiz hisoblab ko'rsatishim mumkin. Masalan, yana kalkulyator, yana bitta saytga kiramiz va bu yerda 15 dollar ishladik. 307 rubl bor, 307 dollar bor edi bizda va qancha foiz bo'lishini ko'ramiz. 5% bor ekan, ko'rib turganingizdek, arbitraj orqali binasdan chiqmasdan turib 5% ishladik, ya'ni 3 daqiqa ichida. Va albatta bundan ham foydali videolar kerak bo'lsa, Mr. Uzbek kanaliga o'tib, boshqalarini ko'rib chiqishingiz mumkin. Aytib o'tganim P2P haqida bo'ladimi, boshqa arbitraj haqida bo'ladimi videolar mavjud va arbitrajning nozik taraflari haqida ham videolar qilib o'tganman. Va albatta birinchilardan bo'lib foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslikni istasangiz, Telegramdagi EasyMoney 277 Telegram kanaliga ham obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Bu yerda eng birinchilardan bo'lib foydali ma'lumotlar, maslahatlar berib boriladi va yangi chiqqan saytlar ham aynan ushbu kanalga birinchi bo'lib tashlanadi. To'layotgan va to'lamayotgan, уже скам bo'lgan saytlarni ham aynan mana shu kanalga tashlayman albatta, chunki bularni YouTubega video yozib o'tirishni menimcha hojat yo'q deb o'ylayman. Xullas, ko'rib turganingizdek, o'sha 3 daqiqa ichida biz 15 dollar ishladik. Siz ham bemalol sinab ko'rishingiz mumkin albatta. Xullas, hamma yomat salomat bo'ling.